Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakot. Assalomu alaykum aziz obunachilarim, sizlar bilan Kamina Jasurbek Jabborov. Bugun 2021-yil 30-may haftaning dushanba kuni. Mana tog'alarimiz yo'l patrul xizmati xodimlari ko'chaga chiqishdi. Aziz obunachilarim, sizlarga ust tomondan qo'yib borilayotgan videolar yoqayotgan bo'lsa, videolarga bittadan like bosib, kommentariy qoldirishni unutmaymiz. Esdan chiqmasin. Like bosib, kommentariy qoldirish. Assalomu alaykum, xormangizlar, yaxshimisizlar? Mana bu yerda karcha joylashgan. Xormangizlar. Aziz obunachilarim, kamera sultaniyapti. Videoning sifati, kachisvasi uchun oldindan uzr. Videoni jonli tarzda shaxsiy uyali telefon orqali videoga olmoqdaman. Toshkentski trassa. Zapravka ishlab ketgan. Aziz obunachilarim, video yoqsa videoga bittadan like bosamiz, kommentariya qoldiramiz obязательно. Kim Bulung'ur tumanini qayeridan, qaysi mahallasidan, qaysi ko'chasidan kommentariyaga yozib qoldiramiz aziz obunachilarim. Inshaalloh xudo xohlasa sharoit to'g'ri kelsa, imkoniyat darajasida chiqib aytilgan ko'chalar, manzillar, mahalla ko'chalarni videoga olib chiqarishga o'g'li sog'inganlar uchun videoga kanalga joylashga harakat qilaman. Tuman shoh bekati Toshkentski trassada joylashgan. Bu yerdan viloyatlar ora mashinalar qatnov amalga oshiriladi. Jizzax, Sirdaryo, Toshkent, Udarshi. Hafta shoh bekati. Obunachilar, Samarqand viloyati Bulung'ur tumani Amir Hamza jome masjidi yetib keldik. Aziz obunachilar, video yoqqanmiz bittadan like bosib, kommentariya qoldirishdan chiqmasin. Hurmatli raqibimizga e'tiboringiz uchun rahmat.